O'rtoqlar, Chery Arrizo 8 gibrid avtomobilini tezlanishini qarang, yopishtirib tashlaydi o'zimni ham. Rosa tez. 100 gacha chiqib ketdik endi, manimcha 6 sekund yo 7 sekund atrofida 100 ga chiqdik. Test qildik buni, YouTube'ga kirib videolarni tomosha qilsangiz bo'ladi. Narxi 345-365 million atrofida, elektromotorlisi va 1,5 litrli turbo motor ham qo'yilgan. 1400 kilometr maksimal расход i yoki laborator holatda, agar bir bilmam qanaqadir laborator holatda 2000 kilometrgacha yurib berishi mumkin ekan avtomobil. Коробка gibrid, avtomobilni o'zi gibrid. Juda yam ko'p aqlli sistemalari bor, даже ko'zingizni положения sini qarab turadi. Agar telefonga qarab ketsangiz, birdan ogohlantiradi, telefonga qarama deydi, yo'lga qara deydi, yoki boshqa joyga qarab ketaversangiz, birdan ogohlantirishi mumkin, yo'lga qara deb. Boshqa sistemalari bor, o'zini rulni ushlash yoki полоса ni ushlash yoki xavfsizlik sistemalari ham juda yam ko'p. Eng zo'ri, 10 ta подушка безопасности bor ekan, tizzalargacha подушка безопасности o'sha ДТП holatida. Ko'rasizlarmi qancha? YouTubega kirib, обзор ni tomosha qilsangiz bo'ladi.